Kamala Harris jamhur raislik poygasiga kirishgach, Amerika saylovlari yangi bosqichga o'tdi. Amerika siyosatidagi eng nufuzli ayollardan birining faoliyati ko'plab peshqadamliklar bilan belgilanadi. 1964-yilda Kaliforniyaning Oakland shahrida tug'ilgan Harris asli muhojirlarning qizi, onasi hindistonlik, otasi esa jamaykalik. Tarixiy qora tanlilar uchun Howard bilimgohida o'qigandan so'ng u huquqshunoslik bo'yicha faoliyatini davom ettirdi va qoralovchi etib tayinlandi. Shundan so'ng Kaliforniyaning birinchi ayoli qora tanli janubiy osiyolik bosh qoralovchi bo'ldi. Jinoyatlarga nisbatan keskin qarashi bilan tanilgan Harris, shuningdek adliya tizimidagi irqiy tengsizlikni bartaraf etish bo'yicha islohotlarni ham qo'llab-quvvatladi. 2016-yilda Amerika Senatiga saylanishi uni yanada ko'proq diqqat markazida bo'lishiga sabab bo'ldi. Yuqori darajali tinglovlar chog'ida o'tkir so'rovlari, ilg'or siyosat tarafdorligi uni demokratik hizbda taniqli shaxsga aylantirdi. Harris 2019-yilda Oq uyga ko'z tikdi. O'shanda Barak Obamaning saylovoldi kampaniyasi bilan taqqoslangan istiqbolli kampaniya edi. Muvaffaqiyatsiz bo'lsa-da, u Joe Biden davrida birinchi ayol jumhur rais o'rinbosari bo'ldi. Oq uyda birinchi ayoldirman, ammo oxirgisi bo'lmayman. Amerika Meksika chegarasini kesib o'tgan hujjatsiz muhojirlar ko'payib borayotgan bir paytda unga muhojirot bilan kurashish vazifasi yuklangan edi. Uning tanqidchilari esa yetarlicha ish qilmaganini aytishadi. Jahon miqyosida u Ukraina tinchlik muzokaralarida ma'muriyat vakili bo'lib, G'azadagi insonparvarlik inqirozini hal qilish zarurligi haqida gapirgan. Jo Bayden poygadan chiqqanda Harris demokratik hizbdan Donald Trampga qarshi nomzod bo'ldi. Tarafdorlariga ko'ra, u mablag' yig'ish bo'yicha rekordlarni yangilagan va nufuzli yulduzlar jumladan Beyonce va Taylor Swift tomonidan ma'qullangan. Xo'sh, ko'plab yulduzlar qo'lloviga ega Harris saylovda yetarlicha ovoz yig'a olarmikan?